Endi история larimni shu gulimni tagida olaman, rosa yoqyapti, jonimga tekkuncha. Sizlar ham endi ozgina sabr qilib turasizlar. Bitta narsa aytmoqchiman. Так, bilasizlar, YouTube kanalimni Foniya Kubro akademiyasi yurgizadi, Hadichani o'zi. Hadicha offline kurs ochgan proyektlar bo'yicha. Ya'ni sizlar bu zo'r tomoni nima, bilasizlarmi? Offline kursda o'qib chiqqaninglardan keyin уже sizlar сразу proyekt olib ishlay oladigan darajada bo'lasizlar. Ancha nima deydi, biliminglar ancha yuqori bo'ladi bunisida. И sizlarga mana shu offline kurs davomida proyektlarni beradi, jonli proyektlar beradi, ular bilan ishlab ko'rasizlar. Nomer qoldiraman, offline kursga yozilmoqchi bo'lsanglar, 15-iyungachami, shunaqa bo'lishi kerak qabulda. Bu bilan katta daromadga chiqsanglar bo'ladi, ishoninglar.